Damas motor обзор ga chiquvdi, akalar. Ko'rgan bo'lsangiz, Matiz motor kommentariyada juda ham ko'plar so'ragan ekanlar. Shu uchun biz Matiz motor olib kelib qo'ydik va video oxirigacha ko'rib, bitta layk bosib qo'ying. Video oxirida narxi bilan aytib o'taman. Yana bir marta Damas narxini ham aytib o'taman, akalar. Mana, ko'rsangiz bo'ladi. Damas motor bu обзор qilingan motor, profilda bor buni обзор i va, akalar, mana Matiz motor. Matiz 08 motorcha, заводской. Damas motor, Matiz motor, akalar. Yangi bo'ladi, mashinaga qo'yilmagan. Kimga kerak bo'lsa, buni ishqibozlari, buni qidirib yurganlar juda ko'pda. Bemalol bizga murojaat qilaverasizlar mana. Narxchasi, akalar, 5 million so'm qilib beramiz, akalar, mana. 5 million so'm qilib beramiz. Matiz motori 5 million so'm, Damas motori ham 5 million so'm qilib beramiz, akalar. Yana yetmaganiga bir oy kafolati bilan qilib beramiz, akalar. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Videoga katta layk bosib, Matiz va Damas haydaydigan aka ukalarga yuborib qo'yish ham esdan chiqmasin, akalar.